I think the Uzbekistan government will have some reasons. Bu kabi kutilmagan amnistiya bilan chiqishga O'zbekistonning hukumatini bir necha sabablar undagan bo'lishi mumkin. Eng avvalo, O'zbekistondagi xavfsizlik bilan bog'liq holat. Chunki O'zbekiston bu yaqin yillar ichida biror bir hujumga nishon bo'lmadi. Undan keyin nazarimda rasmiy Toshkent O'zbekiston islomiy harakati zaiflashib qolganiga ishonadi. Chunki avvaliga Pokistonning ozod qavmlar yashovchi mintaqalarida yirik harbiy amaliyotlar yo'lga qo'yilgan. Keyin o'zbek jangarlari Afg'onistonda mahalliy Taliban bilan qahshatqich janglarga yuz tutishgan. Buning natijasi esa ham Pokiston va ham Afg'onistonda o'zbek jangarlari og'ir yo'qotishlarga uchrashdi. Ayni paytda Islomiy jihod ittifoqi ham kuchaya olgani yo'q. Mintaqadagi eng kichik jangari guruhlardan biri bo'lib qolyapti. Menimcha, yana O'zbekiston hukumati aynan hozir taslim bo'lish, ortga qaytish istagida bo'lgan jangarlar bo'lsa kerak degan fikrga kelgan. Va shu kabi istakda bo'lgan jangarlarning normal hayotga qaytishlari uchun imkon yaratmoqchi. O'zbekiston tarafining bu kabi xulosaga kelishga ular qo'lga kiritgan josuslik ma'lumotlari, Pokiston, Afg'oniston va boshqa davlatlarning mas'ullar bilan o'zaro muloqotlari ham asos bergan bo'lishi ehtimoli bor. Lekin shunda ham buning o'zbekistonlik barcha jangarlarni birdek nazarda tutuvchi af emasligini e'tibordan qochirmasligimiz kerak. Ya'ni har bir ish alohida o'rganilib, keyin har bir inson jangari bo'yicha alohida qaror beriladi. I think this will easily reach the Uzbek militants wherever they are because they keep themselves informed. Bu kabi yangilik O'zbekistonlik jangarlarga osongina yetib boradi. Chunki ular doimo eng so'nggi xabarlardan ogoh bo'lib turishadi. Doimo o'zlarini har tarafdan tahdid ostida his qiladilar. Shu bois ham ular hamisha hushyor turishga majburlar. Ikkinchidan, bu jangarlar mahalliy aholi bilan qorishib ketgan. Har qanday yangilik xabarni ular orqali ham bilishadi. To'g'ri, gazeta o'qish, televizor ko'rishga har doim ham imkonlari yo'qdir. Lekin muttasil radio tenglashadi. Hozir har birining uyali telefoni bor. O'zbek jangarlari yashirinib yurgan hududlarda internetga ulanish ham muammo emas. Menimcha O'zbekiston hukumatining o'zi ham af, ya'ni amnistiya to'g'risidagi xabarning barcha o'zbek jangarlariga yetib borishdan manfaatdor. Shu bois ham bu masalada biror bir mushkullik yo'q. I believe that they already must have got the information and now they will be holding consultation. Avvalo bu xabarning o'zbek jangarlariga yetib borganiga ishonaman. Lekin shu xususda bir qarorga kelishdan burun ularning yaxshilab maslahat qilishlari tayin. Chunki ikki o'rtada hali hanuz ishonch yo'q. O'zbekistonlik jangarlar shundoqqina taslim bo'lib ortga qaytisha olmaydi. Rostdan ham af etisharmikin, bu tavakkal emasmi degan xayollarga ham borishadi, keyin bir qarorga keladilar. Yana ko'proq ma'lumotlar olishga intilishadi. O'zbekistonning o'zida bo'ladimi, Afg'oniston yoki Pokistondami, boshqa davlatda qo'lga olingan boshqa safdoshlarning taqdiri nima bo'lgani bilan qiziqishadi. Ular af etilganmi yoki qamoqqa tashlanganmi, buni o'rganadilar. There were big military operations carried out by the Pakistani army in these tribal areas, especially O'zbekiston islomiy harakati va islomiy jihod ittifoqi jangarlarining aksariyati Sharqiy Turkiston islomiy harakati, Afg'onistondagi Taliban harakati, Haqqoniy Al-Qoida tarmog'ining ko'pchilik a'zolariga o'xshab, 2014-yil o'rtalarigacha asosan Pokistonning ozod qavmlar yashovchi Vaziriston mintaqasida boshpana topishgan. Pokiston qurolli kuchlari xuddi o'sha yili mintaqada keng ko'lamli harbiy amaliyotlar o'tkazgan. Natijada o'zbekistonlik jangarlar ham Afg'onistonga qaytib qochib o'tishgan. Asosan ular Afg'onistonning Pokistonga chegaradosh bo'lgan 3 ta viloyatda, Xost, Paktiyo va Paktikadan boshpana topganlar.
Lekin bizga ma'lum bo'lishicha, keyinchalik ularning aksariyati janubiy sharqiy Zobul viloyatiga o'tgan. Bunga yetakchilar bilan orasi qochib qolgan va O'zbekiston Islomiy harakatiga yaqin Taliban qo'mondonining da'vati sabab bo'lgan. Lekin bu ikki ittifoqchi Zobulda o'zaro raqib toliblar tarafidan qaqshatqich hujumga tutilganlar. Mulla Mansur Dodullo va uning jangarlaridan aksariyati o'ldirilgan. O'zbekiston Islomiy harakat a'zolari ham jiddiy yo'qotishlarga uchrashgan. Ko'plab jangarlar o'ldirilgan, yaralangan va qo'lga olingan. Bu O'zbekiston Islomiy harakatga berilgan jiddiy zarba edi. Jangarlar amalda harakatning Zobuldagi hozirligiga yakun yasaydi. Keyin biz omon qolgan o'zbek jangarlarining Afg'onistonning ikkita shimoliy viloyati, Jovuzjon va Faryob viloyatlariga qochib o'tishgandan xabar topdik. Ma'lum bo'lishicha, ularni bu yerga Afg'oniston Taliban harakatdan yuz o'girib, IShID guruhiga bayat keltirgan mahalliy qo'mondoni Qori Hikmatullo taklif etgan. Lekin bu yerda ham ular Talibonning davomiy hujumlariga yuz tutishadi, ya'ni yo'qotishlarga uchraydilar. Ayrim xabarlarga ko'ra 100 dan oshiqrog'i Afg'oniston qurolli kuchlarining himoyasi ostiga o'tgan. I think after this surrender by these ISIS fighters who included Qolgan o'zbekistonlik jangarlar ham boshqalar kabi IShID jangchisining yo'lini tutishlar, ya'ni afg'on harbiylarga taslim bo'lishlari mumkin. Chunki ma'lum bo'lishicha, taslim bo'lganlari hibsga olinishgan taqdirda ham jazodan qutulib qolishgan. Lekin harakatning omon qolgan ayrim rahbarlari haqida bunday deb bo'lmaydi. Chunki ular oddiy jangar emas. O'zlarining af etilmasliklari muqarrar ekanini ular bilishadi. Ayrimlari katta ehtimol bilan hozir Afg'oniston, boshqalari esa Pokiston Taliban harakati bilan birga. Ammo sonlari juda sanoqli, qiyin va og'ir sharoitda qolishmoqda. Chunki omon qolishlari juda qiyin. Hozir ikkita tanlov qarshidalar. Yo jangda halok bo'lish yo taslim bo'lib omon qolish. Lekin hatto shunda ham Afg'oniston va Pokiston mas'ullariga taslim bo'lishsa, o'zlarining ortga O'zbekistonga ekstraditsiya qilinishlaridan jiddiy xavotirdalar. Chunki bu davlatlar bilan ikki o'rtada qonuniy hujjat imzolangan. Unga muvofiq rasmiy Toshkent taslim bo'lgan har qanday fuqarosining ortga o'ziga qaytarilishini so'rashga haqqi bor. Mavjud vaziyat ham bu jangarlarni ta'bir joiz bo'lsa ikki o't orasiga tashlagan. I think they don't have any hopeful future. They are facing great, difficulties. Menimcha, ularni oldinda umidsiz bir kelajak kutmoqda. Hozir yuz tutib turgan muammolari oz emas. Ayrim jangarlarning oilalari ham o'zlari bilan birga, safdoshlarining aksariyati o'ldirilgan, yarador qilingan yoki qo'lga olingan. Shunday bir sharoitda jon saqlashning o'zi qiyin. Taqdirlari bir ma'noda Afg'oniston Talibonining qo'lida. Lekin O'zbekiston Islomiy harakati 2015-yilda yaqin shartdagi IShID guruhiga bayat keltirar ekan, ularning yaqin ittifoqchisi bo'lgan Taliban bilan oralarida jarlik, adovat paydo bo'ldi. Taliban o'zining sobiq ittifoqchisi bo'lgan o'zbek jangarlarini hujumga tuta boshladi. Bundan tashqari, ular sobiq a'zolari ustidan yaqinda O'zbekistonda bo'lib o'tgan mahkama jarayonini ham yaqindan kuzatib turishibdi. O'zbekiston Islomiy harakati sobiq a'zosi Zokir Rahimovning 17 yillik qamoq jazosiga hukm etilishi ularni taslim bo'lish va vatanga, O'zbekistonga qaytish fikridan cho'chitib qo'ygan bo'lishi mumkin. Jangarlar hammamiz mahkamaga tortilamiz. Ko'pchiligimiz hatto jazolansak ham kerak degan xayolga borishlari tabiiy. Shuning uchun ham bu o'zbek jangarlari hozir boshpana topgan yerlarida qolib, yana biroz kutishni afzal ko'rishlari, vaziyat yaxshilanib qolar degan umidda jon saqlashda hozirgidek davom etishlari ehtimoli katta.